Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Ola basta endi o'tiribdi. Mazam qizim. Mazza qilyapti bu. Ay, jonim. Bu pomidorlar ham bor ekan. Shotda. Xullas, u yerda karamlar bor. Bu yerda o'zi o'zan karamchi. Cho'milyapti. Jon, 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 jon. Qitmirjon. Nima qilasan? Acham qol, acham. Acham qilaylik. Acham. Acham qilaylik. Acham qol. Oq qo'y o'zing, oq qo'y. Acham, acham. Oq qo'y, oq qo'y. Menda tamam. Meni. Abu Bakir Siddiq oq qo'y dedi. Meni o'tam. Opa dedan oq qo'y. Oq. Voy. Opa dedan sen yaxshi ko'radi. Otamda bu. Otam bu meni, otam. Kishcha. Otam bu. А, окей.